Davom etamiz, davom etamiz. Dasturimiz mehmoni Sardor Bekmurodovdan qora ko'z oynakli qiz deb nomlangan qo'shiq jaranglashni boshladi. Aytgancha, xonanda aynan mana shu qo'shiq videoklip uchun qizlarga casting e'lon qildi. Xohlovchilar radio stansiyamiz hovlisiga kelishlari mumkin. Sochi jamalagli qiz, torgina ko'ylakli qiz, sochi jamalagli qiz, torgina ko'ylakli qiz, xayolim mo'g'irladi, qora ko'z oynakli qiz, xayolim mo'g'irladi. Jamalagli qiz, sorgina ko'ylakli qiz, xayolim mo'g'irladi, qora ko'z oynakli qiz. Pinhona nazar soldi-ey, aql hushimni oldi-ey. Pinhona nazar soldi-ey, aql hushimni oldi-ey. Yoqasi bargagli qiz, qora ko'z oynakli qiz. Yoqasi bargagli qiz, qora ko'z oynakli qiz. Jamalagli qiz, sorgina ko'ylakli qiz, xayolim mo'g'irladi, qora ko'z oynakli qiz. Voy. Voy. Akmal aka, nima bo'ldi? Bilmadim. Uyg'on qarang. Men emas degan ayt. Ketdik bolalar, jonli aytaman. Hey.